Hatto o'limni ko'zlariga tik boqib ham meni tan olmaysanmi? Sen bilgan hamma narsa, Kratos, sen orzu qilgan hamma narsa kulga aylanadi. Hech qachon Olimpiya taxtiga chiqa olmaysan. Tarix takrorlanmaydi. Buning uchun javob berasan, Zevs. Men qasam ichaman. Zevs! Seni o'g'ling qaytdi! Men hali Olimpiyadan ketganim yo'q! Ajal qo'llari meni to'xtata olmadi. Taqdirni opa-singillari meni ushlay olishmadi. Va siz kunbotchini ko'rmaysiz.